Millar dasturiga ichimlik suv bilan bog'liq navbatdagi murojaat Denov tumani Kattakarchi mahalla fuqarolar yig'indan kelib tushdi. Aholi vakillarini qiynayotgan masalalarni o'rganish maqsadida biz hududga yetib kelganimizda fuqarolar tumandagi Xazarbog' kanalidan suv ichayotganligiga guvoh bo'ldik. Mana erta bilan turganimizdan mana shu kanalga nevaralarim bilan tushib qiynalib, mana shu suvdan qolayapmiz, iqilib, surinib. Mana kanal qurgandan keyin bu Namani kanal içindeki narsalarda biz koruyamız. Cüdayım istimolga yaroqsiz narsa bu. Sarık kesel bulu yaptı. Bana gidecek kurtlar çıkı yaptı balılarımızdan. Bunlar nimani şarafatıga? Bana şu kanalı iflos suyunu içkanımızda şarafatıga bulu yaptı. Bir de bana yoşlar yoş boğalar. Kelada kanal muzlagan. Paske tüşge yıkılıp bir azoplar falan. Şehirden su olamaz. Lekin bu su ifloslanıp içige küçük de uyligen bor. İçiga tovuq da o'ligan. Yosh bolalarni pampersini ham tashlaydi endi xalqda. Bu uzoq joydan keladi. Shu paynovlar tushib keladi. Biz juda qiynalyapmiz. Bolalarimizni jo'natishga uje qo'rqib ham qolamiz. O'zimiz kelib qarab turamiz, bolalarimizni arqon bog'lab tushiramiz. Ular suv oladi. 38 ga kirgan bo'lsam 38 yildan beri kran yo'q. Faqat mana shu kanaldan suv ichamiz. Hozir muz bo'lganligi uchun kanalni ichidagi muzlar yuvorib Kimdir kanalga tushib, kimdir tepadan tortib, shu orqali suvlar olib kelyapmiz. O'zimizni yumushlarimiz bilan shug'ullanmay qolamiz. Joy keladi, faqat suv toshib bilan kunimiz o'tadigan bo'ladi. Hozirki mana holatimiz bir ariqlardan uncha-muncha mana qor sovuq jihatidan kelib suv kelib turibdi. Lekin ertangi kunda yoz paytiga keladi, bu kanallarda, ariqlarda umuman suv bo'lmaydi-da. Bu fermer xo'jaliklarining o'zidan suv ortmaydi. Bu ekin tekinlariga hammasi suvni ochib olgan bo'ladi. Mana shu Kattakarchi mahallasiga mana shuncha xaloyiq yashaydi. Hammasi mana shu suvdan ichadi. Bu kanal bir qurishga 2 oy, 3 oylab quriydi. Shunday suvlar sasib ketadi, baliq deydilar. Man majburmiz mana shu suvda ichamiz. Dasyori bor, boshqa joylardan kranlardan borib suv olib keladi, mashinasi bor. Charoyi yetmaganlar qayda oladi? Majbur shu suvni ichyapti. Buna bir yer jon kuydirayotgan qani bir mard. Millar ijodkorlarining muammoni o'rganayotganligidan xabar topgan Denov tuman hokimligi mas'ullari bir zumda hududga yetib keldi va muammoning yechimi bo'yicha bizga quyidagilarni ma'lum qildi. Ushbu muammoni yechish masalasi 3ta yo'nalish bo'yicha ketadi. Birinchi yo'nalishi Termiz to'polang ichimlik suv tarmog'i, magistral tarmog'i yordamida ichimlik suv bilan ta'minlash. Ikkinchi yo'nalish bo'yicha mahalla aholisi tarafidan opin byudjetga ovoz berish yo'li bilan ichimlik suv ta'minotini yo'lga qo'yish. Uchinchi masalamiz bo'yicha texnik yordamida ichimlik suv ta'minotini yo'lga qo'yib berish bo'yicha. Texnik yordamida ichimlik suv ta'minotini yo'lga qo'yganimizda unga texnikani xarajatlari bor. Bu xarajatlar agar mahalla aholisi tarafidan to'lab beriladigan bo'lsa, tuman hokimiyati bilan kelishgan holda tumandagi ichimlik suv tashuvchi texnikalarni jalb qilamiz. Bir haftaning ichida ushbu narsa yo'lga qo'yilib berib, nima qilib, natijasi bo'yicha nima beriladi. Jarayonlarni birgalikda kuzatib boramiz. Aytilgan muddat ichida esa biz manzilga yana qaytamiz. Fayzulla Qo'shoqov, Hasan Gulboyev, Surxondaryo.